assalomu alaykum mening ismim dilmurod deyorbek men navoiy shahar 1 son bolalar musiqa va san'at maktabining 5 sinf o'quvchisiman men hozir sizlarga o'zimning teatr ustozim suhr tomonidan berilgan video vazifani ko'rsatib bermoqchiman bo'ri va tulki tulki tovuq go'shtini rosa tushira qolgani ertalik uchun yashirib uxlay deb yotganda g'aram oldida to'satdan och bo'ri kelib qoldi qoldida dediki -de oh, ahvolim ko'p yomon o'rtoq topolmadim hatto quruq so'ngak ham ovchilikdan batamom quridi sillam hidlar quvaladi cho'ponlar uyqoq bilmadim boshimni qayer qayerga ursam hali shunaqade ko'p qiynalibsan bechora hay hay ha aytgancha yemaysanmi o'rtoq mobodo mana bir g'aram bor tortinma hech do'stining pichanmas go'shtayi dardi tulki yashirgandan og'iz ochmadi ammo mehribonlik qildiki chinon bo'ri oc jo'nadi o'z ini tomon